yerdagi odamlar kelinglar o'zim shaxsan ko'rgan guvohi bo'lgan narsani gapirib mayli Xo'p, yaqinda qo'qonda o'tkazilgan texnoves marafoni texnologik marafon bo'lib o'tdi qo'qon universitetida shaxsiy universitetmi? Nima deydi? xususiy universitetda bo'lib o'tdi shunda birinchi kunida tanishtiruvlar spikerlar bilan boshqalar loyihalar tanishuvlar o'tdi kechki payt nima muzqaymoq pati bo'ldi muzqaymoq pati bo'ldi bayram bo'lyapti Shunda keyin bordik bayramni tomosha qildik keyin oxirida diskareka o'yink u u joyga farg'ona vodiysi bo'ylab barcha oliy ta'limlar boshqa ta'limga oid joylardan hamma joylardan kelgan loyihaa keyin qarab turib mana shu yerda ikkita bola gaplashyapti yugurib keldi bittasi keldi o'rtog'iga aytdiki o'rtoq yur darsimiz boshlandi dedi darsimiz boshlandi kiramiz kiramizi soatga qarab vaqt bo'lib qoldi dedi ktih o'sha yerda o'zida men to'xtadimda to'xtab qayerda dars bo'lyapti hozir dedim shuncha bayram bo'lyapti o'yin kulgu shovqin suronda keyin o'qtarishni boshladim qarab oldimga qaradim bitta zdaniya bor qaradim ikkinchi etajda lexiya o'tadigan galereya bor ekan qarasam u yerda talabalar o'tirishibdi balar astda o'yin kulgu bo'lpi talabalar o'tiribdiki birontasi oynadan qarab pastda nima bo'lyapti degani yo'qdanyap hmm. birontasi hmm. shunday muhit yaratilganki u yerda faqat ta'lim hmm. ta'lim paytida hech nimaga qarash yo'q agar men shunaqa deb o'yladim o'zim hmm. o'zim men hmm. hmm. sifatda shaxsiy fikrimda shunaqa deb o'yladim agar shunday bo'lsa barcha oliy ta'limlarnixuusiy qilib yuborgan o'lagar o'zim qo'limda agar sizni qo'lingizda bo'lganh yerdagi odamlar